O'tgan yilning yoz oylari Samarqand shahri mahallalarining birida sodir bo'lgan yong'inni o'chirishga kelgan favqulodda vaziyatlar boshqarmasi o't o'chiruvchilari hovlining o'rtasida qonga belanib yotgan ayolga duch keladi. Qutqaruvchilar birinchi yordam ko'rsatmoqchi bo'lgan ayolni qo'lga olganida uning tanasi sovib bo'lgan edi. Marhumaning o'limiga yong'inning aloqasi yo'qligi gumon qilinadi. Tezkor qidiruv ishlari qotillik jinoyatini fosh qiladi. Ana shu uyga bitta bir bakalasiya, bu uyga bir bakalasiya, bu uyga bir bakalasiya. Ketdimda, turdim. Pullar olgandan keyin o'zim uyimga keldim. Jinoyat tafsilotlari eshitgan quloqni cho'chitadigan darajada edi. Ma'lum bo'lishicha qotil o'zining joniga ham qasd qiladi, ammo o'lmay qolgan. Qotil marhumaning turmush o'rtog'i bo'lib chiqdi. Jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudining ochiq sud majlisi sudya Farruh Samadov xotinini o'ldirib, uyini yoqib yuborgan shaxsga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishini ko'rib chiqdi. 53 yoshli sudlanuvchi 2001-yilda ham ayolini o'ldirishga uringan, o'shanda ham ayoli davosidan voz kechgan. Mazkur jinoyat muqaddam qasddan odam o'ldirishga suiqasd qilish jinoyatini sodir etgan Mo'minov tomonidan ilgari ham jabrlanuvchi bo'lgan o'zining turmush o'rtog'iga nisbatan qaydadan sodir etilganligiga e'tiborlaringizni qaratmoqchiman. Mo'minov muqaddam o'zini turmush o'rtog'ini qasddan o'ldirishga suiqasd qilgan bo'lsa-da, turmush o'rtog'i unga nisbatan da'vosi yo'qligini bildirib, qonuniy yengillik so'raganligi bois sud tomonidan unga nisbatan yengilroq jazo tayinlangan. Oilaviy nizo tufayli turmush o'rtog'i Mo'minova Jamila bilan marhum bilan kelishmovchilik natijasida uni bir necha marotaba pichoq bilan qasddan urganligi holati bo'yicha jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand tuman sudi tomonidan ish ko'rib chiqirilib, demak, Jinoyat kodeksining 25 orqali 97 moddasining 1 qismiga asosan unga 10 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan edi. Jabrlanuvchi tomonidan keltirilgan shikoyatga asosan ish viloyat sudida ko'rib chiqilib, jabrlanuvchining Mo'minovga nisbatan da'vosi yo'qligini e'tiborga olinib, tayinlangan jazo 5 yilga keltirilgan va O'zbekiston Respublikasi prezidentining amnistiya to'g'risidagi farmoniga asosan jazodan ozod qilingan bo'lishiga qaramasdan, bundan o'ziga tegishli xulosa chiqarmasdan hamda tuzalish yo'liga o'tmasdan, demak, yuqorida aytib o'tganimizdek, yana o'ta og'ir toifadagi, ya'ni qasddan odam o'ldirish jinoyatini sodir qilganligi aniqlandi. Qilgan jinoyatingizga iqrorsiz, albatta, to'liq iqrorsiz. Qotillikda ayblanayotgan erkak sartarosh, ayol esa tikuvchilik bilan mashg'ul bo'lgan. Tergov va sud hujjatlarida ko'rsatilishicha, ular o'rtasida uy-joy bilan bog'liq nizolar borligi aytilgan. Sudlanuvchi sudga bergan ko'rsatmasida ayoli uni oila bosh sifatida umuman hurmat qilmay qo'yganini, ota-onasi barvaqt vafot etganligi sababli ukasi va singillarga yordam qilganligi turmush o'rtog'iga yoqmaganligi va bu tez-tez oilaviy kelishmovchiliklarga sabab bo'lishini aytdi. Bolg'a bilan uni dastlab qo'lining asosiy qismlariga, shundan so'ng bosh qismiga bir necha marotaba zarba berib, uni qasddan o'ldirish maqsadida bir necha martaba zarbalar berishi natijasida yiqilganiga ishonch hosil qilgandan so'ng uni bo'g'ib qasddan o'ldirganligi o'z tasdig'ini topdi. Sud majlisi davomida sud tibbiyot ekspertizasi, sud biologiya ekspertizasidan olingan namunalar, guvohlarning ko'rsatuvlari, jabrlanuvchining ko'rsatuvlari, bundan tashqari sudlanuvchining o'zini aybiga to'liq iqrorlik bildirib bergan ko'rsatuvlari va ish hujjatlarida to'plangan boshqa inkor etib bo'lmas dalillar bilan Mo'minovning aybi to'liq o'z tasdig'ini topdi. Sudya rafiqasini o'ldirishgacha borgan va o'z jinoyatini yashirish maqsadida uyini yoqib yuborgan erkakka nisbatan hukmni e'lon qildi. Sud majlisi davomida jabrlanuvchi, sudlanuvchi guvohlarning ko'rsatuvlari tinglanib, ish hujjatlari tahlil qilinib, tegishli hujjatlarga, dalillarga baho berilgan holda, demak, Mo'minov Mo'minjon Gulyamovich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97 moddasi 2 qismining IJ bandlarida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topildi va unga ushbu modda bilan sanksiya doirasida nazarda tutilgan 18 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Mutabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan.